İctimoiy tarmoqlarda O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning rafiqasi Tatyana Akbarovna Karimovna haqida ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar tarqaldi. Militsiya o'z Telegram kanalida quyidagicha yozib qoldirilgan. Tatyana Karimova hech kimga ovoz bermadi. Birinchi prezident rafiqasi Tatyana Karimova kechagi prezident saylovida qatnashib, hech kimga ovoz bermagan. U ijtimoiy tarmoqqa qo'ygan rasmida hech qaysi nomzodga belgi qo'ymaganini ko'rish mumkin. Hozircha buning sababi noma'lum deya yozib qoldirilgan. Ushbu xabarlar ortidan Tatyana Akbarovna Karimova Instagramdagi sahifasi orqali 9-yil yil kuni bo'lib o'tgan prezidentlik saylovida Shavkat Mirziyoyevga ovoz berganini ta'kidlamoqda. Gap shundaki, 10-iyul kuni saylov uchastkasida ovoz berayotganini tasvirlangan suratni bir necha bor ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga joylashtirib, o'chirib yubordi. So'nggi joylangan suratida Karimova xonim saylov bulletinida Shavkat Mirziyoyev nomzodini belgilaganini ko'rsatishga uringan va quyidagicha izoh qoldirgan. Qadrli do'stlar, afsuski internetda bugun qo'ygan suratim bilan bog'liq ataylab buzib ko'rsatilgan ma'lumotlar paydo bo'ldi va aniqlik kiritishni lozim deb bilaman. Ijtimoiy tarmoqqa joylashda surat sifati yomonlashishi va suratdagi ayrim detallar aniq ko'rinmasligi hamma ham yaxshi biladi. Mana bugun e'lon qilingan asl fotosurat. Bu mening tanlovimni aniq ko'rsatib turibdi. Shuningdek, Tatyana Karimova o'z postida Shavkat Mirziyoyev nomzodiga belgi qo'yganini, yaqinlashtirilgan surat orqali isbotlashga uringan. Shuni alohida ta'kidlash o'rinliki, avvalgi Karimova joylagan aynan shu ko'rinishdagi suratda u saylov bulletinida hech bir nomzodni belgilamay, uni saylov qutisiga tashlayotgani aks etgan. Oradan vaqt o'tib, u ushbu suratni o'chirib yuborgan. Tarmoqda esa Tatyana Karimova saylovda hech kimga ovoz bermadi nomli xabarlar tarqaldi. Hurmatli yurtdoshlar, shuni alohida ta'kidlash lozimki, nima bo'lgan taqdirda ham marhum birinchi prezident Islom Karimov va uning oilasi hurmati uchun ham bunday xabarlarga e'tibor bermasliklaringizni so'rab qolamiz.